Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aziz obunachilar, bormisiz, omonmisiz? Azizlar, hozirda biz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Mustaqillik ko'chasida joylashgan Centrum Holidays o'zining rasmiy litsenziyasiga ega bo'lgan tur firmasining rasmiy ofisida biz, azizlar. Bu yerda biz sizlarga hozir umraga qanday boriladi va shart sharoitlari, гостиница, oraliq masofalari, taomlari haqida, barcha barchasi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Buning uchun siz layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying, azizlar. Biz video съёмка mizni boshladik. Xo'p, azizlar, hozirgi kunda umra safarimiz 14 kundan iborat. 14 kunlik umra safarida 2 kechayu 3 kunduz Madinada hamda 11 kun Makkai Mukarramada bo'linadi, azizlar. Oraliq masofalari Madinada 250-300 metr, Makkada esa 800-900 metrni tashkil topadi, azizlar. Bemalol piyoda ham borsangiz bo'ladi, avtobuslar bor, avtobuslarda ham borsangiz bo'ladi, azizlar. Xo'p, azizlar, undan tashqari Madinada 2 mahal o'zbek milliy taomlari, Makkada esa 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Albatta, o'zbek oshpazlari tomonidan pishirib yetkazib olib kelinadi, azizlar. Madinada, azizlar, Qiblatayn, Uhud tog'i, xurmo bog'lari hamda payg'ambarimizning ravzalariga ziyoratlar ham bor, azizlar. Makkada esa Sabr g'ori, Hiro g'ori, Jamorot, Miro, Muzalifa hamda qo'shimchasiga Qizil dengiz sayohati ham bor, azizlar. Bemalol ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Xo'p, agarda siz uzoqroqda bo'lsangiz, bizga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga Centrum счёт raqamlarini tashlaymiz. O'zingizga yaqin bo'lgan bank ofislaridan to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin, azizlar. Agarda ofisimizga keladigan bo'lsangiz, ofisimiz Marg'ilonda, O'ramda joylashgan. Centrum rasmiy kassalari bor. Xuddi shu yerga kelib to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Albatta, загран pasport esdan chiqmagan holda, azizlar. Undan tashqari, azizlar, agarda siz chet elda, Rossiyada yoki boshqa joyda ishlayotgan bo'lsangiz, ota onangizga sirli ravishda syurpriz qilmoqchi bo'lsangiz, bizga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqsangiz, biz mana bunday sertifikatlarni qilib, sizni nomingizdan bitta yaxshi guldastani olib, sizni nomingizdan borib tabriklab kelamiz, azizlar. Albatta, bu vodiy ichi, azizlar. To'lovlarimiz qanday bo'lyapti deydiganlarga esa, to'lovlarimiz, xo'p, Toshkent Jidda yo'nalishli to'lovlarimizni 1000 dollardan qilib qo'ydik, azizlar, sizlar uchun. Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimizni esa 1025 dollardan qilib qo'ydik. Bemalol har haftaga reyslarimiz bor, azizlar. Haftani har seshanbiga Toshkent Jidda, haftani har chorshanbiga esa Farg'ona Jidda yo'nalishli reyslarimiz bor, azizlar. Bemalol ekrangingizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'z joyingizni o'zingiz bron qilishingiz mumkin, azizlar. Bugungi video съёмка miz yoqqan bo'lsa, layk, подписка bosib, umraga bormoqchi bo'lgan yaqinlaringizga yuborib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.